Bolani qaysi vaqt ovqatga kiritish kerak? Vaqtida ovqatga kiritmaslik asoratlari. Sabzavotli pyurelar kiritish qoidalari. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan bolalarni ovqatga o'rgatish haqida gaplashamiz. Oxirgi vaqtlarda bolalar orasida oshqozon ichak tizimi kasalliklari ko'p uchrayapti. Bunga asosiy sabablardan biri bizda bolalarni to'g'ri ovqatlantirish bo'yicha ma'lumot yo'qligi. Bolalarni o'z vaqtida ovqatga kiritish va yoshiga mos ovqatlarni berish juda ham muhim masala hisoblanadi. Qo'shimcha ovqat bu ona suti yoki sun'iy sut aralashmalaridan tashqari beriladigan oziq-ovqat mahsulotlari. Ular bolani 1 yoshgacha yaxshi o'sishi va rivojlanishi uchun kerakli moddalar bilan ratsionni to'ldiradi. Qo'shimcha ovqat nimaga kerak? O'sayotgan bolaning organizmini oziq mahsulotlarga va energiyaga ehtiyojlarini qoplash uchun, oshqozon ichak tizimi va chaynash apparatini rivojlanishi uchun, asta-sekin ona suti yoki sun'iy sut aralashmalaridan ajratish uchun va umumiy ovqatlanishga o'tish uchun. Qo'shimcha ovqatga 4,5-6 oylikdan kiritish ma'qul. Tolerantlik davrida. Bu davrda ovqatni o'zlashtirish bola organizmiga osonroq va zararsizroq. Bola organizmida tug'ruqdan keyingi vaqtda turli omillar ta'sirida hamda ovqatning xarakteriga ko'ra metabolik programmalash, kelajakda moddalar almashinuvi qanday bo'lishiga asos solinadi. Allergiya va ovqatga chidamlilik. Ekologik vasiyatni yaxshimasligi va antigen nagruzkani yuqoriligi allergik kasalliklar rivojlanish xavfini oshiradi. Bolani birinchi kunlaridan to'g'ri ovqatlanish irsiy moyillikni aniq bir kasallikka o'tishini oldini oladi. Ayniqsa, kesar kesish yo'li bilan tug'ilgan bolalarga tegishli. Chunki ular ona tabiiy yo'lida mavjud bo'lgan mikroflora bilan kontaktda bo'lmagan. Allergiyaga moyilligi bor bolalarda ham ovqatga chidamliligini oshirish uchun steril sharoit yaratib, allergen moddalar bilan kontaktni to'liq yo'qotish mumkin emas. Oshqozon ichak tizimiga antigenlarni tushib turishi bu ovqatga chidamlilikni oshirish uchun eng fiziologik yo'l. 4 oylikda bolani oshqozon ichak tizimi yetilishni boshlaydi. Ingichka ichak shilliq qavatlari yuqori o'tkazuvchanligi pasayadi. Hazm fermentlari yetiladi. Mahalliy immunitet yetarli darajada yetiladi. Bola quyuqroq ovqatlarni yutishni o'rganadi. Vaqtida ovqatga kiritmaslik asoratlari. Bolalarni 4 oydan erta ovqatga kiritish nimalarga olib keladi? Birinchisi, ovqat allergiyasi, atopik dermatitni xavfini oshiradi. Ikkinchisi, oshqozon ichak tizimi yetilmaganligi natijasida ichak faoliyati buzilishi, qusish, qayt qilish va ich kelishi, suyulishi, qabziyat, ichak disbakteriozi. Uchinchisi, ona suti himoya xususiyatlari pastligi sabab ichak va respirator infeksiyalar rivojlanishi xavfi oshadi. To'rtinchisi, emizish kamayganligi sabab laktatsiya pasayadi. Beshinchisi, chaynash, harakat va yutish funksiyalari yetilmaganligi sababli ovqatga tiqilishlar bo'ladi. Kech ovqatga kiritish 6-7 oydan keyin. Birinchisi, atopik dermatit va polinozlar rivojlanishi xavfi oshadi. Ikkinchisi, bola quyuq ovqatni chaynash va yutishni xohlamaydi. Uchinchisi, oshqozon ichak tizimi yetilishi sekinlashadi. Qabziyat uchraydi. To'rtinchisi, ta'm hissiyotlarini shakllanishi sekinlashadi. Bola yangi ovqatlarni yeyishni istamaydi. Bir xil ovqatga o'rganib qoladi. Beshinchisi, yetarli oziq-ovqat mahsulotlari kiritilmaganligi sababli bolani o'sishi va rivojlanishi sekinlashadi. Defitsit holatlar rivojlanishi mumkin. Temir, sink, mis, kalsiy, vitamin D, essensial yog' kislotalar. 4,5-6 oy eng yaxshi ovqatga o'rgatish vaqti. Shu vaqtda ko'proq ovqatlar kiritish kerak. Allergiyaga moyilligi bor bolalarda ovqatga allergiya paydo bo'lmaydi. Bolani qaysi vaqt ovqatga kiritish kerak? Buni bilish uchun bolani diqqat bilan kuzating. Birinchisi, bola yordam bilan o'tiradi. Ikkinchisi, boshini qisqa muddatga tepaga qaratadi. Uchinchisi, qoshiqni og'zidan itarish refleksi so'nadi. To'rtinchisi, quyuqroq ovqatlarni yutishni boshlaydi. Beshinchisi, ovqatni yutish uchun tilni harakatlantiradi. Oltinchisi, qoshiqni berishingiz bilan bola og'zini ochadi. Yettinchisi, qorni to'q bo'lsa, boshini orqaga tortadi. 8-inchisi, ovqat ko'rganda unga intiladi. Qo'shimcha ovqatga kiritish qoidalari qanday? Qo'shimcha ovqat faqat sog'lom bolalarga beriladi. Kasallik va emlash vaqtida ovqat berish tavsiya qilinmaydi. Har bir yangi ovqat 1-2 choy qoshiqdan boshlanadi. Asta-sekin 5-7 kunda yetarli miqdorga ko'paytiriladi. Ovqatni yoqishi nazorat qilinadi. Yangi ovqat kunni birinchi yarmida beriladi. Yoqmasligini aniqlash maqsadi. Ovqat bir xil ezilgan bo'lishi kerak. Qoshiqchada beriladi. Qo'shimcha ovqat ona suti yoki sun'iy sut aralashmalaridan oldin beriladi. Ta'm odatlari tug'ruqdan oldingi
va erta chaqaloqlik davrida shakllanadi. Homilador va emizikli onalar keyinroq farzandiga bermoqchi bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishi kerak. Bolaga yangi turli ta'mli ovqatlarni birinchi ta'mini bilishni, keyin yeyishni o'rgatish kerak. Bolaga yangi ovqatni o'rgatish uchun 8-10 marta, kerak bo'lsa 10-15 marta taklif qilinadi. Ona suti kamayib ketmasligi uchun har ovqatdan keyin emiziladi. Asosiy qo'shimcha ovqatlar. Vazni kichik, ichi tez-tez keladigan bolalarga birinchi ovqat sifatida bo'tqalar tavsiya qilinadi. Vazni katta, paratrofik bolalarda qabziyatda sabzavotli pyurelar taklif qilinadi. Sabzavotli pyurelar kiritish qoidalari. 1,5 oylikdan Bryussel karami, keyin rangli karam va kabachok. 5 oylikda 2-3 xil mahsulotlardan iborat oshqovoq, oddiy karam, sabzi va boshqalar. 6 oylikda kartoshka, pomidor va qizilcha qo'shiladi. 7 oylikda yashil no'xat va do'kkaklilar. 8 oylikdan kattalarda piyoz va chesnok pishirilgan holatda. 9 oylikda ukrop, seldir, maydanoz, oq qalampir, dafna bargi qo'shish mumkin. Donli mahsulotlardan qo'shimcha ovqatlar. 1,5 oylikda glutensiz bo'tqalar. Grechkali, guruchli, makka jo'xorili. 1 yoshga yaqin gluten saqlovchi bo'tqalar. Sululi, bug'doy, arpali va javdari unlaridan. Birinchi tezpishar bo'tqalar beriladi. Ular pishirilmaydi. Qaynoq suv quyilsa bo'lgan. Tezpishar bo'tqalar sutli va sutsizga bo'linadi. Sutsiz bo'tqalar 1, 2 yoki 3 tur yormalar yoki undan iborat. Ularga mevalar va yong'oq qo'shilishi mumkin. Sutsiz bo'tqalar suv, sharbat, sut bilan aralashtirib beriladi. Sutli bo'tqalar suv bilan. Bola menyusida qanchalik sabzavotlar turli bo'lsa, shuncha ko'proq kletchatka, mineral tuzlar va vitaminlar oladi. Oqsilli qo'shimcha ovqat. Bola ratsioniga go'sht mahsulotlari, mol go'shti, quyon go'shti, ot go'shti, sabzavotlar va yormalar bilan birgalikda kiritiladi. Go'sht pyurelar 8-9 oyligida qiyma ko'rinishda beriladi. Go'sht tayyorlanganda yangi bo'lgani ma'qul. Go'shtli sho'rvalar 1 yoshgacha bolalarga tavsiya etilmaydi. Chunki go'sht suli ekstraktiv moddalar saqlaydi va oshqozon shilliq qavati yallig'lanishiga olib kelib, allergen moddalar uchun o'tkazuvchanligini oshiradi. Tvorog bolalarga 7 oylikdan oqsil yetishmasligi kuzatilsa beriladi. 5-10 grammdan boshlab beriladi. 1 yoshgacha 50 grammgacha ko'paytiriladi. Mevali sharbatlar va pyurelarni bola ratsioniga kiritish tartibi. Sharbatlar asta-sekin 2-3 tomchidan boshlab beriladi. Suvga aralashtirib beriladi. O'tkir oshqozon ichak buzilishlari paydo bo'lmasligi uchun 10 kunda miqdori 10-30 ml-gacha ko'paytiriladi. Meva pyurelarini berish sharbatlardan 2 hafta keyin boshlanadi. Agarda sharbat yaxshi qabul qilingan bo'lsa, sekin 5-30 grammgacha ko'paytiriladi. Umumiy ovqatlanish miqdoriga sharbatlar kirmaydi. Boshida quyqasiz sharbatlar, olma yoki nok. 2 haftadan keyin quyqali sharbatlar beriladi. Birinchi bo'lib bir tarkibli mevali sharbatlar va pyurelar. Olma, nok, qora smorodina, olcha, olxo'ri, o'rik, gilos, shaftoli. Sabzavotli sharbat va pyurelar. Sabzi, oshqovoq, karam beriladi. Sitrus mevalar sharbati. Apelsin, mandarin hamda qulupnay, tomat va boshqa allergiya berishi mumkin bo'lgan sharbatlar 1 yoshdan keyin berib ko'riladi. 5-6 oylikdan bolalarga meva donli va meva sutli pyurelar beriladi va quyuqroq ovqatga o'rgatiladi. Uzum sharbati 2 yoshdan keyin beriladi. Qabziyatga moyillik bo'lsa, olxo'ri, o'rik, qora smorodina pyuresi tavsiya qilinadi. Sharbatlar 3-ovqat sifatida bo'tqa va sabzavotli pyurelardan keyin beriladi. Mevali pyure yoshga ko'ra tayyorlanish bo'yicha har xil bo'lishi kerak. 5-6 oylikda mayin ezilgan, 6-9 oylikda o'rtacha ezilgan, 9 oydan kattalarda mayda bo'lakchalardan iborat. Bo'tqalar boshida 5% glutensiz makka, guruch, grechka tayyorlanadi. Buning uchun 1 choy qoshiq un va yorma 100 ml 50 kg suvga qo'shilgan sut qo'shiladi va bir marta qaynatiladi va 1-6 gram sariyog' qo'shiladi. 10% bo'tqaga 10 gramga 100 ml. Bo'tqalar sut tuzsiz yoki minimal miqdorda tuzli suv qo'shiladi. Sabzavotli pyure va bo'tqalarga minimal miqdorda tuz, shakar, faqat nordon mevalar qo'shilgan ta'mni yaxshilash uchun ruxsat beriladi. Ovqatga kiritish. Qanday qilib ovqatga kiritamiz? Bolaga keyingi ovqatni kiritish birinchisi o'zlashtirilgandan 1-2 hafta keyin boshlanadi. Bolaning ichki kelishi va vaznini
nazorat qilish kerak bo'ladi. 8 oylikdan qatiq berish mumkin. Sigir suti faqat bo'tqalar tayyorlash uchun ruxsat beriladi. Bola hayotining birinchi yilida energetik ehtiyojini 50% ni yog' hisobiga, 40% ni uglevod hisobiga, 7-15% oqsil hisobiga qoplanadi. Sutning miqdori bolani oshqozon fiziologik sig'imi bilan aniqlanadi. Yangi tug'ilgan chaqaloqning oshqozon sig'imi 7 ml. 1 sutkali bolada 40 ml. 10 kunlik 80 ml. 1 oylik 100 ml. 1 yoshgacha bolani 1 sutkali ovqat miqdori 1 litr bo'ladi. Bolaga ovqat kiritish menyusi misoli 4,5-5,5 oylikda sabzavotli yoki donli bo'tqa bir mahal emizish o'rniga, 6-7 oylikda sabzavotli pyure va donli bo'tqa 2 mahal emizish o'rniga, 8-9 oylikda sabzavotli pyure, bo'tqa va tuxum sarig'i 3 ta emizish o'rniga. 1 yoshga yaqin bola hamma uy ovqatlarini yeyishi kerak. Bolalarga suyuqlik berish. Chaqaloqlarga ona sutidan tashqari suyuqlik berish kerak emas. Lekin emizikli bolalarga qo'shimcha suyuqlik ichiriladi qachonki uy harorati ko'tarilib ketsa, uy namligi pasayib ketsa. Ona tomonidan bir kun oldin yog'li ovqat iste'mol qilingan bo'lsa, suyuqlik beriladi. Suvsizlanish oldini olish maqsadida. Suyuqlik sifatida suv beriladi. Sun'iy ovqatlanishdagi bolalarga va kasallanganlarga suyuqlik berib turish kerak. Og'iz bo'shlig'i gigiyenasi haqida ozgina gaplashdik. Bolalarni har bir ovqatidan keyin shili qavati tozalanishi kerak. Buning uchun bolaga dog' suv beriladi hamda bolaning og'zini dog' suv shimdirilgan salfetka yoki paxta bilan yengil artiladi. Rahmat, sog' bo'linglar.